Sasyona! Aygu. Tushimda Sasyona erim bilan yurib ketibdi. Shuni suvga ayt deyishgandi. Senga aytyapman. Zora shu Sasyonadan qutulsam. Ay, katta xonim. Ay, tinchlikmi jun xonim? Erimdan Sasyonani hidi kelyapti. Ay xonim, katta xonim. Yatog'imdan Sasyonani ko'ylagini topoldim. Tezda Sasyonani ushla! Men umrim bino bo'lib yigitlar bilan gaplashgan emasman taqsir. Bilaman Sasyonaxon. Sizni qanaqaligingizni juda yaxshi bilaman. Sizdan juda xushbo'y hid taralmoqda. Ha, men Yusa Toshkent echki do'konidan original atirlar sepaman. Amerikanskiy. Ana u! Sasyona! Bu yerda nima qilyapsan? Katta xonim, siz noto'g'ri tushundingiz. Men buloq suvidek pokizaman. Tincha o'tga. Ey pokiza. Qachongacha birovlarni erini yo'ldan urib, birovlarni oilasini buzasan? Yaqinlashmanglar. Aygo. Bu sassiqlar bularga atir yordam bermasligini qachon tushunar ekan? Qani yigitni guli, endi hidlangchi. Atir sepmasang, sendan to'ng'izning hidi kelyapti. Yo'qoli. Sasyona, kel senga bir yaxshilik qilamiz. Senga o'zingga o'xshagan sassiqni er topamiz. Sen ham tinch, biz ham tinch. Xullas, keyingi seriyada Sasyonani erga beramiz. Sarpolari esa Yusi Toshkent echkida